Bu sizning teringizni muzlatib yuborar. Ola. Alhaakum takafur. Hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun. Thumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamun 'ilma al-yaqin la tarawunna al-jahim thumma la tarawunnaha 'ayn al-yaqin thumma la tus'alunna yawma idhin 'an an-na'im. Qur'oni Karimda aytiladiki, siz qabrga kirguningizga qadar martabangiz, pulingiz, kasbingiz, boyligingizni hisoblash bilan, ularni rivojlantirish bilan band bo'lasiz. O'ylab ko'ring. Oxirgi marta siz qachon dafn marosimiga borgansiz? Onangizmidi, sizning otangizmidi, sizning boboingizmidi, yo tog'angizmi, yoki amakivachchangizmidi, u sizning do'stingizmidi, sizning xotiningizmidi, u sizning eringizmi? So'nggi marta janozaga borganingizda, qabrni ziyorat qilganingizda va o'zingiz sevgan insonni ko'rganingizda, ha, o'sha kulgan insonni, baqirib yurgan insonni, hayot kechirgan insonni, maqtangan badavlat, o'qimishli insonni, inkor qiluvchi insonni, kibrli insonni ko'rganingizda ham kim bo'lishdan qat'iy nazar, o'sha odamlarning fe'l-atvorlari qanday bo'lganini ko'rgansiz. Siz o'sha dafn marosimida yurganingizda u inson o'zining so'nggi oxirgi libosiga burkanib o'ralib yotgan edi. Insonlarning xatti-harakati qanday edi? Ular hazil qilishayotganmidi yoki ular raqs tushayotganmidi? Ular qarsak chalishib qo'shiq kuylashayotganmidi? Yo'q, sukunat, g'am qayg'u anduh. Nima uchun? Chunki o'sha yerga tashrif buyurgan har bir inson o'zining so'nggi libosiga o'ralib yotgan birodarini ko'rganida ularning xayoliga ilk bora keladigan narsa lahat ichida yotgan inson emas, balkim bir kun mening ham navbatim keladi deya o'ylashidir. Bas Alloh taolo aytdiki, dunyoviy o'tishdagi raqobat barchangizni bizdan chalg'itadi. Hammamiz va hammangiz og'izlarni to'ldirish ila bandsiz. Biznesingizni yuritish ila bandsiz. Ko'payish va ko'paytirish paydasiz. Uy joy sotib olish, avtomobillar, biznes, nima qilsangiz, nimalar bilan mashg'ul bo'lsangiz ham va sizga qachonki Xudo haqida, Alloh haqida so'zlashsalar, din, hayot, axloq haqida gapirsalar, bunga vaqtim yo'q dersiz. Eshitishni xohlamayman, Xudoga ham ishonmayman dersiz. Qarang, odamlar naqadar takabbur bo'lib ketishgan. Toki dafn marosimini ziyoratini qilmaguningizga qadar, keyin dafn marosimiga borganingizdan so'ng, agar jasoratingiz yetsa, agar qabrga borib o'zingizga o'zingiz dersiz, shumi dersiz? 50-60 yildan so'ng, shuncha xiyla-nayranglardan so'ng, yolg'on so'zlashliklari, yugurib yelishliklardan so'ng, o'g'irlik va zino, o'zimni o'tdan cho'qqa urishliklardan so'ng, tilanchilik va og'ir mehnatlardan so'ng, shularning barchasining oxiri mana shumidi dersiz? Demoqchimanki, nahotki shu narsa men bilan ham sodir bo'ladi, nahotki meni ham mana shu lahatga, shu dahshatli chuqur ichiga tashlashadi. Va shularning barchasidan so'ng odamlar qabridan uzoqlashadilar va o'shanda barchasi tamom. Qabrdagi odam nima bo'ldi ekan? Nimalar bo'layotgan ekan? Chunki siz u biz bilamizki, o'lim xuddi uxlayotgandek go'yo, o'lim uxlayotgan narsadek go'yo. Tanangiz endi yo'q, tanangiz halok bo'ldi, ruhingiz chiqdi, ammo lekin sizning ongingiz tirikdir. Ha, siz opa singillar, sizu biz albatta bilib olamizki, qachonki insonlar sizu bizlarni o'sha lahatga, qabr ichiga qo'yishgandan so'ng, biz albatta bilib olamiz. Sizning ruhingiz chiqdi, siz baqira olmazsiz, siz biror kimsani chaqira olmazsiz, siz meni bu yerda yolg'iz qoldirmanglar deya olmaysiz. Ammo siz barcha narsani ko'rib, eshitib turasiz. Chunki mana bu ongingizning o'zgacha turidir. Ammo siz qimirlay olmaysiz.
va ana endi o'sha qabrda haqiqiy hayot azobi boshlanajak. Har bir nafs egasi o'lim sharbatini totguvchidir. Lekin faqat qiyomat kunida to'lovingizni to'liq olasiz. Kim olovdan olib jannatga olib kirilsa, muvaffaqiyat topadi va yerdagi hayot esa bu yolg'ondan zavqlanishdir. Subhanalloh, subhanalloh.